abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam kishi to'shakka yotganida ko'rpa va izorini qoqib tashlasin chunki uning orasida nima borligini bilmaydi dedilar buxoriy va muslim rivoyatlari payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari ruhiy va ma'naviy ozuqa manbai bo'lishi bilan birga unda dunyoning kashf etilmagan ko'pdan ko'p sir sanoatlari ham mujassamdir fan texnika jadal rivojlanib borayotgan bugungi asrda boshqa dinga mansub ayrim zamonaviy olimlar tadqiqotchilar qur'onning ilohiy mo'jizalaridan hayratga tushayotgani ham sir emas bunga yuzlab misollarni keltirish mumkin yaqinda g'arb olimlari sunnatlardan birining ilmiy jihatdan isbot qildilar inson uyquga yotganda uning tanasidagi ayrim hujayralar o'lib ko'rpaga to'kilar ekan ushbu o'lik hujayralarni ko'z bilan ko'rish mumkin emasligidan ko'pchilik bunga e'tibor bermaydi ertasiga uyquga ketganda yana o'lik hujayralar to'kilib avvalgilar bilan birlashib tanaga yopishadi shu sabab bilan insonda har xil kasalliklar paydo bo'ladi olimlar ushbu holatning oldini olish choralarini qidirdilar Avvalgi ko'rpalarni kir yuvish kukuni bilan yuvdilar bu foyda bermagach turli tozalovchi vositalarni ham qo'llab ko'rdilar ammo hujayralarni ketkazishning siri imkoni bo'lmadi odamlardan biri ko'rpani qo'l bilan qoqishni taklif qildi shundan so'nggina o'lik hujayralar ko'rpani tark etdi eng hayratlanarli jihati bundan o'n to'rt asr ilgari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizlarga ushbu amalni ta'lim bergan edilar qarangki uning ilmiy isboti endi ma'lum bo'ldi abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam kishi to'shakka yotayotganida ko'rpa va izorini qoqib tashlasin chunki uning orasida nima borligini bilmaydi dedilar buxoriy va muslim rivoyatlari